Emine kara göteşti. Emine kara göteşti. Yine sana gün bir sporta verirsen. Sen sana gün bir sporta verirsen yine. Gün bir sporta Tasvirlardan ham anglash mumkinki, mazkur holat kasalxonalarning birida sodir etilgan bo'lib, onani bolasining oldida kaltaklashgan. Xo'sh, aslida janjal qayerda bo'lgan? Ushbu janjalli video tarqalgan holat Denov tumanlararo fiziatriya dispanserida, ya'ni mazkur binoda sodir bo'lgan. Biz esa holatga oydinlik kiritish maqsadida dispanser ma'muriyatiga yuzlanamiz. Mazkur sil kasalliklari shifoxonasi bosh shifokorining ta'kidlashicha, jabrlanuvchi va kaltaklagan shaxs ham shu maskanning xodimlari sanalib, ambulator bo'limining katta hamshirasi, fizioterapiya bo'limi hamshirasi va uning onasi tomonidan ayovsizlarcha kaltaklangan. Voqea aynan mana shu yerda, ya'ni mazkur dispanserning ambulator bo'limida sodir etilgan. Jabrlanuvchi ushbu xonadan sochidan sudralgan holda olib chiqilgan va mana shu yerda kaltaklangan. Bu holat 2022 yil 18-oktyabr kuni ertalab 9:30-10 chamasida bo'ldi. Shu darajada tezlik bilan sodir bo'lib ketdiki, men tushuncha ham ajratishga 5-6 kishi harakat qilishgan. Bu yerda savol tug'iladi. Shu kuni Mushtumzur hamshiraning onasi alohida nazoratga olingan tibbiyot maskaniga qanday qilib kirgan? Eshik og'zida qarolimizda. Kasalim bor, bemorim bor, rentgen apparatiga tushirish uchun olib kiraman deb yolg'on so'zlar ishlatib ichkariga kirgan. Aytishlaricha turli mishmishlar sabab ular orasida avvaldan o'zaro ziddiyat bo'lgan. Bu ziddiyatlarga aynan nima sabab ekanligi ularning o'zlariga ma'lum. Achinarlisi, bu janjal 9 yoshli bolaning ko'z o'ngida sodir etilgan. Tarq etdi bir narsa. Eshikni ochib, mana bu meni xonam. Eshikni ochib shuni chiqib kelsa, mana shu yerda 3ta 4ta ayol bir-birini yulyapti. Jabrlangan xodimimiz kasallik varaqasida bo'lganligi uchun bu xodimga nisbatan hali chora qo'llolganimiz yo'q. Lekin tan jarohati yetkazgan, shikast yetkazgan xodimga nisbatan vaqtinchalik ishdan chetlashtirish chorasi qo'llanilgan. O'rganishlarimiz davomida jabrlangan ayolning hozirgi ahvolini hamda voqeaga nima sabab bo'lganini bilish maqsadida u davolanayotgan, ya'ni tuman tibbiyot birlashmasiga qarashli tumanlararo qo'shma shikastlanishlar va o'tkir qon tomiri kasalliklari markazida bo'ldik. Bemor 38 yoshda, bizga qo'shma jarohatlar bo'limiga olib kelindi. Sochli qismlarida yumshoq to'qima ezilishi ko'rinardi. Yuz sohasida tirnalgan jarohatlar va bo'yin qismlarida tirnalgan jarohatlar bor edi. Yana chap yelkasida yumshoq to'qima ezilishi va qon talashlar bor edi. Kerakli muolajalarni o'tkazildi. Bemor ozgina stabillashgandan so'ng bo'limga olib chiqildi. Hozirgi ahvolda bemor ijobiy holatda. Kaltaklangan bemor o'sha kungi holatni shunday izohladi. Men u ayollarga ham qizga nisbatan ham shaxsiy adovatim bo'lmagan. Yashayotgan manzilim ham, hududim ham, mahallam ham. Umuman bo'lak-bo'lak joyda yashaymiz. Keyin unga men katta hamshira bo'lganligim bilan unga katta hamshira bo'lib hisoblayman. Meni xodimim emas u. Menga faqat ular kirganda savol berishdi, diplomini soxta debsan dedi. Qani spotlar ber, spotlar ber dedi, kirib keldi, shu talpa bo'ldi, o'z holatimni yo'qotdim, qolgan narsani eslolmayman. Hozirda mazkur holat yuzasidan Denov tumani ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Sobitqaynar Feshquvat Himmatov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun Surxondaryodan.